İslam muruvvati haqida g'arb ulamolarining guvohligi. Ko'pgina xristian xabarnomalarida islom muruvvati haqida guvohliklar kelgan. Jumladan 647-657 hijriy yillarda patriarhlik qilgan Ishuyaba nomli arbob quyidagi narsalarni yozadi. Parvardigori olamga hokimlik qilishlik imkonini bergan arablar bizlar bilan o'zingiz bilganingizdek muomala qilar edilar. Albatta, ular xristianlik dushmani emaslar. Balki millatimizni maqtaydilar. Rohib va avliyolarimizni ehtirom qiladilar. Kanisa va monastirlarimizga yordam qo'lini cho'zadilar. Iqtibos tugadi. Janob Thomas Orland o'zining Islomga da'vat nomli kitobida shunday yozadi. Hozirgina musulmonlarning masihiylarga nisbatan 1-hijriy asrda ko'rsatgan muruvvatlari haqida keltirgan misollarimiz keyingi avlodlarda ham davom etdi. Biz aytishimiz mumkinki, Islomni qabul qilgan masihiy qabilalar bu ishni o'z ixtiyori bilan qilganlar. Hozirgi kunda musulmon jamoalari orasida yashab kelayotgan masihiylar ana shu muruvvatning yorqin dalilidir. Mazkur kotib o'z kitobining 48-chi betida shunday yozadi. Musulmon va masihiy arablar orasidagi do'stlik aloqalarini bilganimizdan keyin aytishimiz mumkinki, odamlarni islomga kiritishda kuch ishlatish omili bo'lmagan. Muhammadning o'zi ham ba'zi masihiy qabilalar bilan shartnoma tuzib, ularni himoya qilishni o'z zimmasiga olgan edi. Ularga diniy ibodatlarni to'la hurriyat bilan bajarishga erkinlik bergan edi va diniy arboblarga o'z huquqlari va obro'laridan foydalanishga imkon bergan edi. Iqtibos tugadi. Mittis nomli masihiy ustoz islom muruvvati haqida quyidagi guvohlikni beradi. O'rta asrlarda Islom mamlakati bilan xristian Avropasi orasidagi farq shundan iborat ediki, birinchisida Islomdan boshqa ko'pgina dinlarning vakillari ham bemalol yashar edilar. Ikkinchisida esa unday emas edi. Islom mamlakatida kanisa va sinagoglar hukumat ixtiyoridan tashqari davr surar edi. Xuddi bu mamlakatda emasdek. Bu borada ular ahnomalarda ko'rsatilgandek huquqdan to'la foydalanar edilar. Zarurat yuzasidan yahudiy va xristianlar musulmonlar bilan yonma-yon yashardilar. Bu holat o'rta asrlarda urug' va bilmagan muruvvatni yuzaga keltirdi. Yahudiy va xristianlar o'z dinlarida hur edilar. Iqtibos tugadi.